Ko'nil olimmi? Kimga rahmat? Prezidentimizga, hokimimizga rahmat. Kimga rahmat? Hokimimizga, prezidentimizga rahmat. Prezidentga rahmat. Prezidentimiz mana Amerikadan Jondir kampaniyasi konditsionerlar qara. Maytfonlarni qara mana. Voy joninglar. Mana u qani. Ashyo olib turib. Yaxshi bo'pti ha bug'doy. Ha. Salalar doli. Mana odam mana ko'rib turibman. Soat bo'lishimiz kerak. Nasib bo'lsa, xudo xolasa respublika birinchi bo'lib g'alaba qozonishimiz kerak. Kajona